2025-yil 16-aprel sanasiga Royal Tiago O'zbekistonda birinchilardan bo'lib chiqadigan gilosimiz. Kalibri o'ta yirik, eksport bop 100 ming so'mdan uzilgan. Buni pishish vaqti 29-aprel sanasi, o'tgan yili 29-aprelda pishgan. Bu yil havo salqin kelgan hisobiga sal kechroq pishsa kerak deb o'ylayapmiz. Kalibrini ko'rib turibsizlar, mayskiy gilos emas bu. Buni video qilishimizdan maqsad ko'chatlarni ko'paytirib qo'yibmiz. Kuz oyiga bog'lanaverasizlar. Murojaat uchun 91 663 04 nomerlariga aloqa chiqarasiz.